Hormanglar, ustakalarimiz ancha ishlarni qilishibdi. Bir ko'raylikchi. Ya bismillah. Mani fikrimcha, уже опалубка ni yechishsa kerak, лестница ni опалубка sini. Chunki уже ancha vaqt bo'lib qoldi. Uni tepasi уже oynani проём i qo'yiladigan joylarga to'g'ri kelib qolibdi-da. Qoyil. Gap yo'q. Так. Ishlar ancha zo'r. В целом. Ya bismillah. 1,5 ochlarni bosib urib tashlashibdi-yu. Ha? To'mbani ham tayyorlab qo'yishibdi quyishga. Zo'r. Ishlariga gap yo'q.